Poytaxtimiz markazida o'zbek adabiyotining Alisher Navoiydan keyingi 500 yillik tarixini kaftdek namoyon etib turgan Adiblar xiyoboni bugun talabalar uchun, ijodkor ziyolilar uchun haqiqiy ma'noda ochiq osmon ostidagi auditoriyaga aylandi. Bu yerda inson ma'naviyatini yuksaltirish, ma'rifatni oshirishga xizmat qiladigan turli uchrashuvlar, ijodiy kechalar tashkil etilyapti. O'zbekiston xalq yozuvchisi, buyuk xizmatlari uchun ordeni sohibi Oybek 20 asr o'zbek adabiyotining rivojiga ulkan hissa qo'shgan iste'dodli shoir, yirik nosir va tarjimon hamdir. Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat instituti o'ziga biriktirilgan Oybek simosini chuqur o'rganmoqda. Mazkur ta'lim maskani tomonidan o'tkazilgan tadbirda adib ijodining barcha jihatlariga alohida to'xtalib o'tildi. Xalq sevgan yozuvchilardan biri Oybek. Bolalarimiz o'qigan sari yana o'qigisi kelyapti. Mana bizning kutubxonamizda bir necha kitoblar bordi. Biz hozir yana xarid qildik bu kitoblardan va qarorga keldik. Mana hozir bu ish boshlandi jarayon. Institutimizda muzey tashkil etyapmiz. Bilib yaqin kelganda g'ururlanib ketadi. Nimaga? Shuncha buyuk insonlar, shuncha buyuk yozuvchilar, shoirlar asarlardan tashqari ularning hayoti. Bu hammasi bizning bolalarimizga ham qiziqish tug'diryapti, ham ularga qanaqadir namuna bo'lyapti. Talabalar tomonidan ijro etilgan sahna ko'rinishlari, yozuvchi va shoirlarning Oybek hayotiga oid fikr mulohazalari yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Ta'kidlanganidek, endilikda universitet tomonidan Oybek hayoti va ijodiga oid ko'plab tadqiqotlar olib boriladi. Ilmiy-amaliy konferensiyalar tashkil qilinadi. Poytaxtimiz markazida ma'rifat nurini sochayotgan Adiblar xiyoboni nafaqat adabiyotimizga ehtirom ramzi, balki o'zligimiz, xalqimizning boy tarixi va kelajagimiz timsoli desak xato bo'lmaydi. Bu yerga kelgan 24 ta oliy ta'lim muassasalari o'qituvchi va talabalari har bir ijod darg'asini yana bir bor yodga olib, ularning hayot maktabidan saboq olmoqdalar.